yagona qabr bor bu uzoq umrini tazyiqlar, tahqirlar, qamoqlar, surgunlarda o'tkazgan Maryam Sultonmurodovani qabri. O'sha Buxorodagi eng katta bir deylik mablag'iga ega bo'lgan millionerning o'g'li bo'lgan Germaniyaga borib, u yerda yotoqxonalar sotib olishga o'zini masalan deylik mablag'ini sarflaganligi to'g'risida ham 9 yoshari ham bor edi, ya'ni 2-sinf bola ham bo'lgan. Yana aksar qismi ota-onasi qizillar tomonidan otib tashlangan bolalar. Shu loyiha amalga oshganda O'zbekiston ancha oldin mustaqil bo'ladi deb o'ylayman. 18-may xalqaro muzeylar kuni kun munosabati bilan Qatag'on qurbonlari muzeyida turkistonlik talabalarning Germaniyaga yuborilganining 100 yilligiga bag'ishlangan Ular Germaniyada o'qigan edilar nomli fotoko'rgazmaning ochilish marosimi bo'lib o'tmoqda. Germaniyaga talabalarni yuborilishi haqida gapirsangiz. Endi bilasizki, 19-chi asrning oxiri, 20-chi asr boshlarida taraqqiyotdan qolib, mana shunday bir botqoqqa botdi. Nima uchun masalan deylik, bizni rivojlanishimiz, taraqqiyotimiz orqada qoldi. Buning uchun nima ishlarni amalga oshirishimiz kerak deganlar, bular milliy ziyolilarimiz. Mana shu bizni ilmi fanimizni, madaniyatimizni, taraqqiyotimizni yuqoriga chiqaradigan yigitlarimiz, qizlarimizni ichlaridan saralab olib, o'sha rivojlangan Yevropa mamlakatlariga, Germaniya, Turkiya yoki bo'lmasa o'sha paytda o'zimizga yaqin qardosh bo'lgan turkiy xalq bo'lgan Ozarbayjon, Bakularda o'qitish uchun o'zlarining sa'y-harakatlarini amalga oshirganlar. Shu jumladan yana Rossiyada ham. Endi buning uchun albatta eng birinchi navbatda hamma narsa mablag'iga kelib taqalgan. Albatta mana shu mablag'iga taqalgan paytda eng katta rol o'ynagan insonlardan biri o'sha Buxorodagi eng katta bir deylik mablag'iga ega bo'lgan millionerning o'g'li bo'lgan Fazilla Hajayev roli nihoyat darajada katta bo'lgan. Endi albatta ko'mak jamiyati, hattoki mana men bilaman, o'sha 20-chi yillarda Bakuda hattoki yotoqxona ham sotib olib, bizani yoshlarimiz uchun yotoqxonalar tashkil qilingan. U yerda o'qib bilim olishlari uchun hattoki o'sha gazetalar o'sha yerda joriy qilingan. Bu yerda ko'plab yoshlarimiz to'planib, masalan deylik, o'zlarini bilimlarini, fikrlarini oshirish uchun ko'plab tadbirlar o'tkazilgan va hattoki Fazilla Hajayev bu o'zi albatta o'sha paytda mablag' topib Buxoro xalq respublikasini rahbari bo'lgan, hattoki Germaniyaga borib, u yerda yotoqxonalar sotib olishga o'zini masalan deylik mablag'ini sarflaganligi to'g'risida ham bizda ma'lumotlar bor. Germaniyaga o'zbek yoshlarini o'qishga yuborilish, u yerga borganlarda umuman tazyiqlar haqida, taqdiri haqida nima gapira olasiz? Germaniyaga talabalarni ketishi 22 yil sentyabrdan dekabr oyigacha davom etdi. Oxirgisi, demak, 4 bo'lak bo'lgan bordi va shundan so'ng 23 yilga o'tish bilan birorta odam jo'nata olmadi. Demak, bir marta jo'nata oldi. 24-yildan boshlab qaytarish chorasi ko'rila boshladi. Chunki SSR ularni, demak, Buxoro hukumatı, Fayzulla Xo'jayev yoki Akmal Ikromovlar kutgan kadrlarga ega bo'lishini istamadi. Shuning uchun 24-yildan oxiridan stipendiyalar to'xtatildi, ularga bosim o'tkazila boshladi. Ayrimlarini chetroqqa chiqib urush, o'ldirish, tahqirlash va ichidan josus tanlab olib, hamma axborotdan xabardor bo'lib turishga harakat qilishi, bu demak talabalarning yoshroq qismi, chunki ularning ichida 9 yoshari ham bor edi, ya'ni 2-sinf bola ham bo'lgan. Aksar qismi 13-14 yoshlar, hali 7-8 sinf bolalar. Ular o'zlarini anglagan bolalar emas, ular yig'lardi, shu bir ota-ona, yana aksar qismi ota-onasi qizillar tomonidan otib tashlangan bolalar. Ularni jonini saqlab qolish uchun o'sha amir amaldorlarining bolalarini o'sha shohoda maktabidan olib jo'natgan edi. U bolalar yetim bo'lgani uchun, nima bo'lgani uchun, demak, Fayzulla Xo'jayev bir qismini Turkiyaga o'tkazinglar, kelsa himoya qila olmayman dedi. Demak, bu yerda asosiy 20 tadan ko'proq yosh katta bo'lgan 18-20 yoshdagi, undan 24 yoshdagi bolalarni biz haqiqatdan ham o'sha qisqa davrda Germaniyaning o'zida olim darajasiga ko'tarilgan, doktorlik dissertatsiyalarini yoqlagan, yoqlab tayyor bo'lgandan keyin bir qismi turli yo'l bilan aldab, ularning demak o'sha Sovet davlati o'ldirmasa kerak, meni gunohim yo'q degan qismi demak qaytib keldi
bir kısmı ise vakıflardan haber topkandan keyin, mahsus hatlar jo'natilgandan keyin Türkiye'ye o'tdi. 13 nafar Türkiye'ye o'tganini aksar kısmı profesörler, akademikler bo'lib, bugungi Türkiye'nin taraqqiyotida bir salmoqli hissasi bor. Bizga qaytib kelganlari 37 yılda Hamas qamoqqa olindi. Yagona qabri bor bu uzoq umrini tazyiqlar, tahqirlar, qamoqlar, surgunlarda o'tkazgan Maryam Sulton Murodovani qabri. Jadidlar bo'lganida va bunga zamin bo'lganida hozirgi O'zbekistonda qanday farqli jihatlar bo'lardi? Meni fikrimcha jadidlar bo'lganida va jadidlarni to'liq loyihasi amalga oshganida, masalan, Germaniyada o'qiganlar asosan ularni asosiy maqsadi norasmiy Fayzulloh Xo'jayev uchun ular mustaqil O'zbekistonni poydevori bo'lish kerak edi. Asosiy fundamenti shu bunyodkorlari shuni qurib berish kerak edi va shuning uchun ularni tayyorlashgan shunga. Chunki Fayzulloh Xo'jayev fikricha Sovet bilan bo'lgan shartnoma Sovet hududida bo'lish vaqtinchalik va tayyorgarchilik ko'rish uchun bu vaqtni yo'qotmasdan tayyorgarchilik ko'rib mustaqillikka erish. Menimcha jadid shu loyiha amalga oshganda O'zbekiston ancha oldin mustaqil bo'lardi deb o'ylayman. 91 yil emas va undan ham oldinroq. Ko'pgina tarixchilar shu fikrga shu xulosaga kelyapti. Men ham shu fikrdaman. Mana masalan Germaniyada o'qiganlarni aytyapmiz. Mana Sattor Jabbor Germaniyada o'qigan inson, buyuk kimyogar, buni butun shogirdlari hammasi Sovet davrida fanlar akademiyasining a'zolari bo'lib, olimlar bo'lishdi. Barcha sohalarda hammasida kimni topsangiz, ular hammasi jadid maktablarini yakunlagan insonlar bo'lgan va o'shalardan chiqqan barcha ilmiy maktablar, ular yaratgan ilmiy maktablarni. Demak, biz 91 yilga kelganimizda ko'pgina g'oyalar, bir qancha fundament bizda bo'lgan, o'sha mavqiya bizde bo'lgan bular hammasi jadidlar tomonidan yaratilib ketgan, Fayzulloh Xo'jayev tomonidan yaratilib ketgan. Chunki agar bular bo'lmaganda, agar haqiqatda Sovetni to'liq rejasi amalga oshganda, hozirgi O'zbekistonning ahvoli u yoqda tursin, O'zbekiston o'zi bo'lardimi yo'mi? Chunki 1919-yili o'zbek tili yo'q bo'lib ketish xavfi juda katta edi. O'zbekistonda Chig'atoy guruhi o'shanda paydo bo'lib, Fitrat boshchiligida Fayzulloh Xo'jayev o'zbek tilini saqlab qolishdi. O'zbek tili yo'qolib ketib, o'zbek nomi ham yo'qolib ketishi mumkin. Shunaqa xavf bor edi, juda katta va dahshatli xavf. Shu reja amalga oshganda O'zbekiston bir asr yutardi. Yutardi, albatta. O'zbekiston dunyoviy demokratik rivojlangan davlat bo'lardi, Turkiya singari. O'zbekiston chegarasi boshqacha bo'lardi. Dengizga chiqish yo'llari ham bo'lardi va rivoj topgan, qandaydir bo'lmasin, dinamik rivojlanayotgan mamlakat bo'lardi. Shunga qaramasdan jadidlarning ko'pgina yutuqlari biz uchun asos bo'ldi. O'zbekistonni saqlab qolish uchun hozirgi chegaralarda uni masalan O'zbekistonning tarixiy shaharlari Samarqand, Buxoro, mana Boshkentimiz Toshkent bularni ham jadidlar saqlab qolgan. Sovet rejasi bo'lgan bu shaharlarni O'zbekistondan so'rib olib boshqa paydo bo'layotgan respublikalarga berib yuborish. Mushnaqa rejalar bo'lgan, O'zbekistonni saqlab qolishdi, o'zbek nomini saqlab qolishdi, o'zbek tilini saqlab qolishdi. Jadidlar 100% katta rol o'ynagan, o'zini qurbon qilishdi. Sovet buni bularga kechirmadi va qatag'on bo'lishdi. Aynan shularga birinchi zarba tegdi. Shunga qaramasdan bular saqlab qolgani uchun biz bularga minnatdor bo'lishimiz kerakmiz albatta.